Ta'kidlash joizki, kichik va o'rta biznes yurtimizda ish o'rni, investitsiya, innovatsiya, raqobat, qo'shilgan qiymat va eksportni ko'paytirishga eng katta turtki berayotgan yo'nalish hisoblanadi. Shu bois mazkur yo'nalishda faoliyat yuritayotgan ishbilarmonlar safini yanada kengaytirish, faoliyatlarni rivojlantirishda biznes vakillarining mavjud muammo va takliflarni o'rganish hamda ularga yechim topish muhim ahamiyatga ega. Sirdaryo viloyati soliq boshqarmasi rahbariyati tomonidan viloyatdagi tuman, shaharlarda kichik va o'rta biznes vakillari bilan uchrashuvlar o'tkazilib, ularning muammolari yaqindan o'rganildi. Sirdaryo viloyat soliq boshqarmasi rahbariyati tomonidan Guliston tumanida kichik va o'rta biznes vakillari bilan ochiq muloqot o'tkazilib, tadbirkorlikni rivojlantirishga oid muhim masalalar muhokama qilindi. Muloqot davomida tadbirkorlik subyekti vakillari tomonidan soliq qarzini bo'lib-bo'lib to'lash, qo'shilgan qiymat solig'ini hisobga olish va elektr energiyasi ta'minotidagi ayrim uzilishlar bo'yicha 10 dan ortiq murojaatlar yaqindan o'rganilib, ularning yechimi bo'yicha mas'ullarga kerakli topshiriqlar berildi. Bu uchrashuvda asosan tadbirkorlarni qiynayotgan savollar, aynan mana shu savdo sohasida, undan keyin o'zlarini ishlab chiqarish sohasida, yer masalalari bo'yicha, kadastr masalalari bo'yicha, auksionga yer olish bo'yicha, keyingi tadbirkorlik rejalarini, istiqbolli rejalarini bajarish bo'yicha tadbirkorlardan bir qator savollar va takliflar kelib tushdi. Bu savollar va takliflarni viloyat boshqarmasidan biriktirilgan korxonabay hamda tuman soliq inspeksiyasi tomonidan biriktirilgan mahallabay sho'basi mutaxassislari savollarga javob berib, tegishli tashkilotlar yordamida o'sha muhokama tarzida ko'rib chiqildi. Savollar va takliflarni qariyb 50% joyida bartaraf qilindi. Shuningdek, Sirdaryo viloyat soliq boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari boshchiligidagi ishchi guruh tumanda faoliyat olib borayotgan tadbirkorlarning ish jarayonlari bilan yaqindan tanishib, sohani rivojlantirishda biznes vakillarining mavjud muammo va takliflari tinglandi. 2018 yilda boshida akam bilan shu yerda tadbirkorlik qilish uchun joyni ijaraga olib ish faoliyatini boshlaganmiz. Mana 2025 yilga kelib o'zimizda 10-20 dan ortiq shogirdlarimizni chiqardik usta qilib va bugungi kunga qadar 15-20 gacha ish o'rni yaratilib, xodimlarimiz ishlab kelmoqda. Stol, mebel, eshik, uyingizga ketadigan mebel, texnika, jihozlarni ishlab chiqarib kelyapmiz. Bizni muammolarimiz haqida qiziqishib, o'zimizni takliflarimiz bilan tanishib, ular ham, biz ham o'zimiz fikrimizni bildirib o'tdik. Bizda asosan elektr tarmog'iga bog'liq bo'lgani uchun ishimiz, свет da ozgina uzilishlar bo'layotganligi sababli shu свет muammosini yechim berishga, faqat sal kamroq o'tishi uchun shu muammoga bir taklif tariqasida aytib o'tdik. Taklifimizni joyida qabul qilishib, shunga yechim berish tariqasida электросеть xodimiga yozdirib o'tib ketishdi. Albatta, kichik va o'rta biznes, xususiy tadbirkorlikning rivojlanishi yangi ish o'rinlarini tashkil qilish, fuqarolarning daromadlari va farovon yashashini ta'minlashga alohida hissa qo'shmoqda. Zero tadbirkor yurtga madadkor.